Hello lovely people on the internet, siz English Globus kanaldasız, sizler bilen Shahrukh AK. Bugünkü suhbat edeceğim mavzuyumuz TOEFL test haqida bo'ladi. Yani bu qanday test, sizni nimalar borasida test qiladi, bu testni siz nima uchun topshirishingiz kerak, har bitta qismida sizni qanday testlar kutadi, qanaqa turdagi testlar kutadi va albatta sizni baholash sistemasi borasida suhbatlashamiz. Xo'p, avval TOEFL yoki ba'zi birlar TOEFL deb ham aytadi. Mana shu nimaligini bilib olaylik. TOEFL bu Test of English as a Foreign Language, ya'ni chet tili sifatida ingliz tili testi. Buni ingliz tilini chet tili sifatida yoki o'sha ikkinchi til sifatida o'rganadiganlar topshiradigan test. Bu ikki qismga bo'linadi. IBT va PBT. IBT nima? IBT bu internet based test. Ya'ni siz internet orqali yuzda o'tirib topshiradigan test, yuzda o'tirib topshirishingiz mumkin. Xo'p, bu test TOEFL bor, TOEFL testi o'tkaziladigan barcha deyarli barcha davlatlarda bor. Lekin ikkinchisi PBT ham bor. Bu PBT nima? PBT paper based test. Ya'ni qog'oz orqali siz borib, internet orqali emas, balki borib qog'ozda yozib topshirasiz bu imtihonda. Xo'p, PBT o'sha ba'zi bir internet orqali topshirish imkoni qiyin yoki bo'lmagan davlatlar uchun bor, o'sha davlatlarda topshiriladi. Menimcha O'zbekistonda ham PBT ham bor. IBT orqali ham, PBT orqali ham topshirsa bo'ladi. Xo'p, demak siz bu imtihon topshirganingizda sizga o'sha tilingiz, tilni qanchalik bilishingiz borasida sertifikat beradi. Xo'p, endi bu sizni nimalar borasida test qiladi? Bu sizni 4 ta narsa borasida test qiladi. 4 ta sectioni bor, xuddi IELTS ga o'xshagan. Bular reading, listening, speaking, writing. Mana shu 4 tasi, ya'ni o'qish, eshitish, gapirish va yozish. Xo'p, siz mana shu testni topshirganingizda sizni mana shu 4 ta sectionni qanchalik bilishingiz, darajangiz qanchalikligi borasida, darajangiz qanchalikligini ko'rsatib beradigan sertifikat beradi. Xo'p, endi sizga bu test nima uchun kerak? Ya'ni bu testni siz nima uchun topshirishingiz kerak? Bu testni agar siz institut, universitet, kollejlarga topshirmoqchi bo'lsangiz, mana shularga kirish paytida, topshirayotgan paytingizda so'raydigan hujjat, ya'ni sertifikat. O'sha sertifikat olasiz, sizning tilni qanchalik bilish darajangiz mana shu qog'ozda bo'ladi va universitet shuni sizdan talab qiladi. Siz shuni ko'rsatishingiz mumkin. Bu sizni, demak, o'sha til bilish darajangizni ularga nima deydi, tasdiqlab beradigan qog'oz bo'ladi. Xo'p, endi har bitta section haqida suhbatlashsak, ya'ni o'sha sizni test qiladigan qismlari borasida, ya'ni reading, listening, speaking, writing, o'sha o'qish, eshitish, gapirish, yozish. Xo'p, birinchisi reading, ya'ni o'qish. Bunda, bu qismda sizga 3 tadan 5 tagacha passage beradi. Ya'ni passage o'sha 3 tadan 5 tagacha qismli bo'ladi. O'qiydigan, sizga berilgan teksti 3 tadan 5 tagacha qismdan iborat bo'ladi. Har bitta sizga bergan qismi uchun 20 minutdan vaqt beradi. Endi bu yerda bitta narsa bor, sizga alohida 20 minutdan bermaydi, balki mana misol uchun sizda 3 ta passage bo'lsa, 3 ta passageiga hammasi bo'lib 60 minut birdan beradi. Siz o'sha 60 minutni o'zingiz qanday qilib bo'lib olishingiz, demak o'sha 60 minutni siz qanday qilib bo'lib olish, bu sizning o'zingizning qo'lingizda bo'ladi. Xo'p, har bitta passage uchun, ya'ni har bitta qism uchun 12 tadan 14 tagacha savol bo'ladi. Ya'ni siz o'sha bitta passage o'qiysiz, uni pastida, demak, o'sha passageiga oid, o'sha qismga oid 12 tadan 14 tagacha savollar so'ralgan bo'ladi. Siz ularga javob berishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, keyingisi listening. Endi listening 6 tadan 9 tagacha listening, ya'ni tinglash. Tinglashda 6 tadan 9 tagacha recording, ya'ni zaps qilingan, o'sha eshitishingiz kerak bo'lgan narsa beradi. 6 tadan 9 tagacha bo'ladi bu. Har 3 ta zaps qilingan narsada
Siz o şey işlediğiniz her üçte derseniz de ikiteden lecture boladı. İkiteden maruze. Lecture maruze de gene. Maruze boladı. O şey maruzelerini her bittesi tahminen 5 minutlar atrafta boladı. 5 minutdan kamroq yok ki 5 minutdan ko'proq. Ve o şey maruzeler demek 6'dan, o şey maruzelerine ait 6'dan savol sorarken boladı. Siz ularga javob berishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu yerda demak ozgina aniqlashtirib olay, ozgina chalkashlik. O'zim mana shu joyda o'zim ham chalkashganman. 3 ta, sizga misol uchun 6 ta zaps qilingan narsa berdi, ishingiz kerak bo'lgan narsa. Mana shu 6 ta bergan bo'lsa, 6 da 4 ta ma'ruza bo'ladi. Ya'ni 3 ta 3 ta zaps uchun 2 ta ma'ruza. Yani 3 ta zaps uchun yana 2 ta ma'ruza. Obshi 4 ta ma'ruza bo'ladi. Xo'p, undan keyin ikkinchi listening ikkinchi qismida sizga 2 ta yoki 3 ta conversation, ya'ni o'sha bir necha kishining suhbati bo'ladi. O'shani eshitishingiz kerak. O'sha 2 ta yoki 3 ta shunaqa siz bir necha kishining suhbatlashganini qo'yib beradi, siz uni eshitasiz va har bittasi o'sha har bitta conversation, ya'ni har bitta suhbat taxminan 3 minutdan bo'ladi. 5 tadan savoli bilan ularga javob berishingiz kerak bo'ladi. Mana shu ikkita qismni bu yerda hozir reading listening, ya'ni o'qish eshitish bo'lsa, mana shu o'qishda agar siz reading, ya'ni o'qish qismini uzun bo'lsa sizga misol uchun 9 ta, 9 ta emas, 5 ta. 5 ta passage bersa, ya'ni eng maksimum bersa, listening sizda kamroq bo'ladi. Agar readingni kamroq bersa, listening ko'proq bo'ladi. Mana shu holatda bo'ladi. Bittasi kamroq, bittasi uzunroq bo'ladi. Unisini siz bilmaysiz qanday tushuni. O'sha imtihonga borgan paytingizda bu hammasi ularni o'ziga bog'liq. Xo'p, keyingisi. Mana shu ikkitani topshirgandan keyin 10 minut dam olasiz. Ravno 10 minut vaqt bo'ladi ikkitadan keyin dam olishingizga. Dam olganingizdan keyin speakingga o'tasiz. Speakingda 6 ta vazifa bo'ladi, 6 ta task. 6 ta vazifa bo'lsa, birinchi va ikkinchi vazifada sizdan savollar so'raladi, siz savollarga javob berishingiz kerak. Va 3-chi, 4-chi vazifada esa o'qiysiz, eshitasiz va o'sha o'qigan, eshitgan narsangiz borasida siz gapirasiz. Bu 3-chi, 4-chi qism. Endi oxirgi 2 ta qism, 5-chi, 6-chi qismda eshitasiz. Sizga eshitishga narsa beradi zaps, zaps qilingan narsa, eshitasiz uni va o'sha haqida gapirasiz. Xo'p, demak hammasi bo'lib taxminan speaking 20 minut atrofida bo'ladi. 20 minutdan kamroq yoki ozgina ko'proq bo'lishi mumkin. Xo'p, undan keyin writing, ya'ni yozish. Yozishda 2 ta essay, 2 ta insho beradi. Birinchi inshoda sizga o'qishga narsa beradi, o'qiysiz va eshitasiz eshitishga narsa beradi. O'qib eshitganingizdan keyin siz o'sha haqida demak yozasiz 20 minutcha. O'qiydigan, eshitadigan narsangiz taxminan 3 minutdan bo'ladi ikkitasi. Va ikkinchi esseyda, ikkinchi inshoda esa sizdan bitta savol so'raydi, qandaydir savol so'ragan bo'ladi. O'sha savolga javob berishingiz kerak bo'ladi, ya'ni javob berib insho yozasiz. Bu 30 minut vaqt davom etadi, ya'ni 30 minut vaqt beradi sizga. Albatta bu o'sha uzun test, juda ham uzun, 3,5 soatdan 4 soatgacha bo'lgan vaqt davomida test davom etadi. Endi baholash sistemasiga kelsak. Baholash sistemasi har bitta section, ya'ni o'sha o'qish, eshitish, gapirish, yozish bo'lsa, har bittasiga maksimum 30 pointdan olishingiz mumkin. Ya'ni 30 balldan 30 ballgacha olishingiz mumkin. 0 dan 30 gacha. Shunda hammasi bo'lib 4 ta section uchun, 4 tasi uchun 120 yig'ishingiz mumkin maksimum. Demak, 0 dan 120 gacha yig'ishingiz mumkin. Bu IBT da o'sha internet based test, internet orqali topshiriladigan testda bo'ladi. Xo'p, mana shu bugungi videomizning so'ngi bo'ladi. Umid qilamanki, sizlarga qandaydir foydali ma'lumot yetkaza oldim. Agar sizni qiziqtirgan ma'lumotlar va savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.